Mana endi mana qilib mana ko'mishyapti ekan. Bolalar ko'myapti mana yordamchi gruppa. Ko'chat kepti, bu Bolgariyadan kepti. Germaniyadan, Bolgariyadan kepti bu ko'chatlar mana qaranglar. Bu bodom ekan. Bu haligi kichkina shamshotga o'xshab mayda-mayda bahli nimaga o'xshayapti? Yashil makonni ekadi-yu. Shunaqa ekan bu mana. Shamshotga o'xshaydi. Buni hozir bunday qilib ko'mishyapti, tomirini ko'mib, tepasini ko'mib, suv quyib chiqadi keyin bolalar. Shunaqa qilib ko'mishib kelyapti mana. Bu ham gul ekan. Qanaqadir. Qilib ko'mar ekan mana. Michurinni qanday ko'mgan bo'lsa, shunaqa ko'myapti. Bu ham gul. Bu ham bir gul ekan. Shu yashil hududga o'xshaydi. Mana bu atir gulga o'xshaydi ekan. Nima ekan bu? Hop. Batatat Smith deb qo'yibdi. Atir gulga o'xshaydi ekan. Germaniyadan kelibdi bu ham. Mana bu mana bodomga o'xshayapti. Bu ham mana atir gulga o'xshayapti. Ko'myapti. Bu ham mana shamshotga o'xshaydi. Mana bu bor ekan. Mana bu bor ekan haligi bizda tolga o'xshaydi. Mana ular tolga o'xshaydi. Mana ular haligi bizda nima deb qo'yadi anu? Bu yerda nima deb qo'yibdi? Anvati bella. Yovvoyi uzumga o'xshaydi. Shunaqa ekan-da mana. Mana qilib ko'mishyapti bolalar. 2025-yil 29-martda mana qilib kala berar ekan. Mana qilib ko'mishyapti mana bolalar. Ko'mish yaxshi o'sish bor bolalarda, harakat bor. Qimillashyapti mana. Mana qilib olib kelib beradi tayyor texnika. Kamerada olib kelib turib, ha qo'yib beradi. Bolalar sekin tashib qilyapti mana. Shamshotga o'xshaydi bular mana. 1 yillik, 2 yillik shamshotga o'xshaydi ekan. Bular ham mana noyob. Germaniyadan kelgan ekan mana bular. Mana bu bodomga o'xshaydi ekan mana bu. Mayda-mayda haligi dachalarga ekadigan. Ko'hmak bak bo'ladi, ana shuni bir yashar ekan. Mana bu mana haligi tolga o'xshaydi. O'zimizda bor mana bu. Yangi chiqqan. O'shani singar ekan bu mana. Poloniyaga o'xshaydi ekan. Yangi poloniyaga o'xshaydi ekan mana bu. Mana bular ham shu dekorativniy poloniyaga o'xshaydi ekan. Bu yovvoyi Urusham bo'lyapti deyapman. Yovvoyi xurmo ekan. Xurmoga o'xshaydi ekan, qanaqadir funduqqa ham o'xshayapti. Mana qilishib olib kelib sotishar ekanda. Shu Kalugada Avdeyevka degan joyda. Mana Kalugada Avdeyevka degan joy. Mana o Diyorbek qo'shnim mana. YouTube'ga chiqariladi hozir. Shunaqa ekanda mana. Sevastopolskiy rayon Avdeyevka. Kaluga oblastidan esdalik. Avazbeklardan esdalik 2025-yil 29-mart. Okey, esdalik. Mana ukalarimiz bor, To'rkildan, Magirdan, Toshyo'lidan Ahror, yana Magirli ukamiz bor mana. O'tirib shu bolalar ko'mishib qilyapti. Xuddi Michuringa o'xshaydi ya. Michurin ishlayotganday mana.